يعني يا طالي لا تبكي، بسم الله الرحمن الرحيم. خوش يعني باش مي هذا سانسو بورينيا وبيراي سوريا بيراي سوريا أسال إنجيل ما دهوا إنجيل دهوا سنأتي أسال بور تازا أسال لا شنو 3 mahal ichasiz. 1 qoshiq asalni 1 piyola qaynoq suvga. Keyin kech paytlarda xomdon usta chapasiz. Nechtadan? 10 ta. Boshlanishiga 10 ta. Keyin 20 ta. Xudo xolasa yaxshi o'qib ketadi. Xo'p, rahmat. Yosin surasini aytib anaqlar. Qaysi sizga nima bo'lgan? Sancho bo'ldi. Buyuraylar, buyuraylar, buyuraylar. Tonga beryapti ekanda. Ha? Ayağınızda. Sizga ham shu asal. Ondan usta. Alloh sifatini beradi. Yaxshi o'tdi. Siqilmang. Siqilmang. Barcha yurtdoshlarimizga aytamiz. Aytib qo'ying. Yaxshi, menga ishonmaganlar o'zini qo'yib ketsin. Ko'rolmaydi meni, ko'rolmaydi. Men mana xolisolik yo'llarni yo'lida deb olayman. Men mana chiqarib yuboraman. Qani eksonlar yig'ilaring, topiring. Rahmat.